Assalomu alaykum, Kamoliddin aka. Qani, yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Buyursin, aka. Ataylab shuni olyapsiz. Bu anaqa revri qotadigani, ha bu? O'shandan olganman ishlatgan. Yaxshi. Ha, oldin ham ishlatganlar o'sha revr qotadigan, keyin чувствительности balanti bo'lsin deb aka o'sha qotdi. Yana hech qanaqa knopka nimalar bosilmadi. To'g'risi, o'sha oldingi variantdan, aka, o'sha nimadan yana gana kolonkalar olishdi, anaqa B3lardan olishdi. B3lar, Xudo xohlasa, to'yxonaga yangi narsalar anaqa qilinadi. Mikrofonlar дистанционный, mana Shurelarni ham yaxshisidan, nozik nozik nimalar kelishadi dedi. Suyukli oldik. Ha, усилитель lar, mana aka, Lab Grouplar. Aka, buyursin, nima deysiz o'zingiz? Ha, rahmat. Shu yerda endi anchadan beri olamiz hamma narsani, yaxshi ishlaydi. Rahmat sizga. Ha, salomat bo'ling, aka. Buyursin, mana hozir endi ovozini chiqarib ishlatib ko'rsak.